Roza-i Ramazan ayında bir insan yaxşı inişke adetlense şunu devamiyeliğini tahminlenedi deyiladi. Lekin insanın tabiatı unutuvchan ekanligidan ibaret bo'lib, hayot taqozolarimdan bazen başka narsalarga avara bo'lib, Roza-i Ramazan ayda adetlengen narsalardan başka narsalarga o'tib ketish xavfi ham ehtimoli ham ko'p bo'ladi. Shuning natijasida inson keyingi Ramazonga majbur ixtiyoriy baribir boshqatdan tayyorgarlik qilishligi lozim bo'lib turadi. Ana shu tayyorgarliklardan bittasi eng avvalo o'zimga qalovirsiz sizlarga va ijtimoiy tarmoq orqali bizni tomosha qilishligi mumkin bo'lgan azizlarimizga eslatma o'laroq qalbimizni poklash, qalbimizni xulusi niyat bilan to'ldirish, qalbni faqat Allohgagina bog'lash, qalbda faqat yaxshilik narsalarini joylash, yomonlik, yolg'on, gunoh va boshqa Alloh yomon ko'rgan narsalardan, qaytargan narsalardan poklashlikni nasihat qilaman. Alloh taolo Qur'oni Karimda يوم لا ينفع مال ولا بنون. Alloh qiyomatni tasvirlab kuniki mol dunyo bola chaqa yordam bermaydi. Illa man atallaha biqalbin salim. Faqat qalbi sog'lom bo'lgan, qalbi tirik bo'lganlarni Alloh taolo o'z rahmatiga olishligini bayon qilib oyatda aytgan. Surah Abasani o'qigan bilgan azizlar, tafsirini o'qigan azizlar yaxshi bilishadi. Alloh qiyomatni dahshatlardan tasvirlab, kuni ota-ona farzandidan, er-xotin bir-biridan, farzand ota-onasidan yuz o'girib, o'zi bilan o'zi ovora bo'lgan kuni deydi qiyomatni tasvirlab. 9 oy qornida yuragini ostida olib yurgan, ne dardlarni chekib dunyoga keltirgan, yillar davomida kechalar uxlamay katta qilgan onayu o'zini o'qqa cho'qqa urib, tong sahardan kechgacha ko'chada yurib bo'lsa ham rizqini axtarib yurgan ota, dunyoda hayotingizning maqsadlari nima desa, birinchi navbatda farzandimning rohatini ko'raman, shuni bir farzand yaxshi bir qobil inson bo'lib voyaga yetkazib, uyli joyli balachaqa bolachaqalik qilib, oilali qilaman deb maqsad qilgan odamlar qiyomatda farzandim bo'lsa nima qilibdi deydi, xotinim bo'lsa nima qilibdi deydigan bir holatda Alloh hamma o'zi bilan o'zi ovora qiladigan kuni aytadiki, hech kim hech kimga, hattoki bu dunyoda o'zi yemay boshqalarga yedirib mol dunyo ihson infoq qilgan bo'lsa ham, shu mol dunyo ham vala banun farzand bolachaqa oila ahlilari ham hech kim yordam bermaydi. Illo man atalloha biqalbin salim, sog'lom qalb bilan Xudoni oldiga kelgan odamgina najot topadi deydi. Ana shu sog'lom qalb qanday bo'ladi? Hamma biladi. Oddiy javob beradi. Yaxshilik qilishlik, yomonlik qilmaslik deydi. Negizida ixlos, la ilaha illalloh kalimasi bo'lishligi, xulusi niyat bo'lishligi, Allohning roziligi uchun qilishligi va shu yaxshiliklar shariat me'yorlari doirasida payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislariga ham muvofiq kelishligini aytadi, tushunadi.